Yaqinlarim, Xonobod, Sergeli rayon Toshkent shaharida 3 sotix joy 4 xonasi bilan ko'tarilgan narxiga berib yuboramiz. Yer hisobida deyilyapti. Bir chekkadan ko'rsatingchi, 4 ta xonasi bor ekan. Kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, shu videolarni tarqatib qo'yinglar. Star TV narxini 85 ming deyapti. Qo'ynini topsanglar ancha arzonga berib yuboradi. Egasiga pul zarur, srochni sotish kerak, boshqa yoqdan joy olish kerak. Kichkinaroq bo'lsa ham, balki variantlarni, takliflarni berarsizlar. Hammomi yonidagi sanuzel xonasi 4 ta xona plus oshxona, 10 metrga 30 metr, ko'chalari zo'r. Tegida podvollarigacha bor, kelib gaplashib savdolashinglar. Yer hisobida Xonobodlar ham bir sotiga 25 mingdan bo'lyapti. Tepada nomerlar 2 xona, 3 xonani bemalol sotib, shunaqa yer joydan uchastkadan olsanglar bo'ladi. Mana mahalla zo'r. Boylarning mahallasi. Toshkent shahar, Sergeli tumani, Xonobod, Kichik Xonobod ko'chasi, pastda egasini nomeri. Telefon qilinglar, gaplashinglar, olib qo'yinglar. Endi Star TV narxini общий uy joylarimdan 85 ming so'rayapti. Savdolashinglar, yopishib olsanglar, balkim 50-60 ga ham berib yuborar. Balkim, tag'in bilmadim, u meni gapim. Egasi 85 ming qo'yib bering, kelishtirib berib yuboraman yopishgan odamga deyapti. Variantlar bor, barter qilasanmi, yo mashina almashtirasanmi, yo variantga berasanmi desam, aloqaga chiqsin, gaplashib olaman deyishyapti. Sog' bo'linglar, aloqaga chiqarsizlar. Xizmatlar bo'lsa tepada nomerlarim, uy egasiniki pastda. Ketdik.